Assalomu alaykum. Bugun sizlarga fenugreek haqida ma'lumot bermoqchiman. Fenugreek, ya'ni helda, pojetni, shambula nomlari bilan ham ataladi. Fenugreek Egipt, Eron, Turkiya, Armaniston, Iroq, O'rta Osiyoda ko'proq o'stiriladi. Fenugreek o'simligi bo'yi 50-60 cm atrofida bo'ladi. Kichkina sariq gullaydi. Pishgandan keyin dona yig'ib olib qurutiladi. Fenugreek ko'pincha bizga tayyor maydalangan holda keladi. Fenugreek uglevodlarga boy. Tarkibida kaliy, fosfor, magniy, temir, kalsiy, vitaminlardan A, C, B1, B2, B1 va foliy kislotalari bor. Baliq moyiga ham o'xshab ketadi. Fenugreek qadimdan gladiatorlarning kuchini ko'paytirib, baquvvat bo'lishiga, energiyasini oshirishga berilgan. Imperatorlar sochiga davo uchun ishlatib kelishgan. Boshni qasqoqdan va soch to'kilishidan xalos qiladi. Buni qo'llash uchun 1 stakan suvga 2 choy qoshiq fenugreek solib aralashtiriladi. 1 soat usti yopiq holda turadi. Va soch tagi bilan massaj qilinadi va 20 daqiqa ushlanib, keyin yuvib tashlanadi. Fenugreek 2 choy qoshiqqa 1 choy qoshiq kokos yog'i qo'shilsa, yanada samarasi kuchayadi. Angliyalik doktor tarozni bir pallasiga barcha dori vositalarini qo'yilsa, ikkinchi pallasiga fenugreek qo'yilsa, fenugreek kasal davolash bo'yicha og'ir keladi. Abu Ali ibn Sino shunday deganlar. Fenugreek tomoq va ko'krak og'rig'ini yumshatadi, yo'tal va astmani tinchlantiradi. Ayniqsa asal bilan qaynatilsa. Agar siz olma sirkasi bilan pishiradigan bo'lsangiz, u oshqozon yarasini davolash uchun juda foydali. Fenugreek moyi oshqozon o'smalari uchun ham foydali. Quyidagi kasalliklarni davolashda ko'p foydalanadi. Ya'ni, gripp bo'lganda, bronxit, laringit, sinusit, pnevmoniya, tuberkulyoz, bronxitski astma va ayollar kasalliklarida ayollarning qomatini raso qiladi, ko'krakni kattalashtiradi, sutni ko'paytiradi va juda ham ko'p kasalliklarga qo'llaniladi. Tavsiya qilinadi, 1 stakan suvga 2 choy qoshiq fenugreek solib, asal yoki anjir bilan yoki hammasi qo'shib qaynatiladi. Past olovda quruq yo'talda juda yaxshi samara beradi. Yarim litr suvga 2 qoshiq fenugreek solib aralashtiriladi. Bu kechki payt bilan turadi. Ertalab ichiladi. Diabetni oldini oladi. 1-2 choy qoshiq fenugreekni asal bilan aralashtirib ichilsa, qonni temir moddasi bilan to'yintiradi, qonni ko'paytiradi. Kun davomida choy qilib damlab ichib yurilsa, buyrakni va organizmni tozalaydi, xushbo'y ta'mi og'izda qoladi. Quyidagi kasalliklarda tavsiya etilmaydi, ya'ni allergiyasi borlarda, 3 oylikgacha homilador ayollarda va undan keyin ham ichmaganlari ma'qul. Qolgan barcha hollarda tabiiy vosita bo'lib, juda ko'p kasalliklarni davolashda yaxshi natija beradi, ishtahani ochadi, kuchni ko'paytiradi. Ushbu mahsulotimizni Banafa.uz saytida topishingiz mumkin yoki bo'lmasa 95 kodli 177 0005 telefon raqamlari orqali ham topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali va boshqa ko'p tabiiy dorivor mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Xayr, salomat bo'ling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.